Aslan akam o'g'li 10 yil deganda Rossiyada ishlab. U 10 yil ishlab. Voy meni qizimda ikkita diplom bor, bitta magistratura, bitta bakalavr. Voy Yuliy Sezar salatlarni qilib tashlaydi. Voy Napoleon shirinliklarini pishib tashlaydi. Alaykum assalom. E'tibor bermadingizmi? Sakestes. Voy bu qizimda 3 ta diplomi bor. O'chirikdasi balli qizlar olgansizlar. Voy meni qizim ertadan kechgacha ovqat pishiradi. Zavtrikda sumalak, ujinga esa qalimlar pishiradi. Voy minasan qizim. Keling. O qizni to'ragan. Ha, qizim zo'rlar oldi, ko'p pul topadimi deyapsiz? Men havas qildim buni. Havas qilmang, harakatingizni qiling. O'zini nima ish qilasiz? Men 10 yil rasta ishlab keldim-da, o'xshamadi ishlar, deport bo'ldim, kartochka ko'mamiz loyga hozir. Uydagilarni jo'natayam, yuboraymi? Ha, uydagilarni jo'nating, uydagilarni rastaga jo'nating, o'zingizdan keting keyin, avqatdan. Va, endi qach, qizim supurdi bu yerda. Tez, qach, qach, qach. E, bo'ldi, uyga kir, hech kim o'tmadi bu yerda, bildingmi? Odam yo'q biz mahallamizda. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside.